Karnegi. Mashhur kishilar hayotidan noma'lum sahifalar. Kitoblari dunyo miqyosida qo'lma-qo'l o'qiladigan Deyl Karnegi nomi juda ko'plarga tanish. Uning do'st orttirish, ma'ruza o'qish va bezovtalikni bartaraf etish mavzulariga oid kitoblari o'zbek o'quvchisiga allaqachon yetib borgan. Mashhur kishilar hayotidan noma'lum sahifalar nomli ushbu kitobi esa o'zbek tilida birinchi marta chop etilmoqda. Unda taniqli insonlarning ko'pchilik bilmagan sir-sinoatlari haqida hikoya qilinib, o'quvchilarga bir-biridan qiziqarli ma'lumotlar beriladi. Kitobdagi insonlarning qismatiga ilojsizlik va nochorlik bitilganday go'yo. O'z vaqtida ularning hatto uy haqqini to'lashga hech vaqosi bo'lmagan. Ko'chaga haydab chiqarishmasin deya qo'rqishardi. Oila umidsizlik girdobiga g'arq bo'lgan edi. Azbaroyi yashash, ochdan o'lib qolmaslik uchun uy anjomlarini sotishga majbur bo'lishardi. Qarangki, ana shunday og'ir sharoitlarda ham umidsizlikka tushmay, ulkan muvaffaqiyat qozonishgan. O'z oldilariga qo'ygan maqsad sari intilib, mashhur insonlarga aylanishgan. Ular hayot yo'li omad va muvaffaqiyat sari og'ishmay harakat qilgani ko'plar uchun ibrat bo'lsa ajib emas. Ushbu kitob sizga eng og'ir damlarda qanday ish tutish kerakligidan saboq beradi. Siz azob-uqubatga, mashaqqatlarga duchor bo'lgan insonlar haqida o'qib, ular o'z muammolaridan qay tarzda xalos bo'lganliklarini bilib olasiz.